kadrlarni rivojlantirish va biznes yuritish uchun jamoat to'plash orqali kompaniya raqobatbardoshligini oshirish mavzusi. Reja: kadrlarni kasbiy rivojlantirish zarurati, mohiyati va maqsadlari. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish omillari va vositalari. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish bosqichlari, kadrlarni kasbiy rivojlantirish modellari, kadrlarni kasbiy rivojlantirish tadbirlari. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish strategiyani ishlab chiqish, xodimlarga talablarni prognozlash va rejalashtirish, karyera va kasb o'sishini boshqarish, adaptatsiya jarayonini tashkil etish, o'quv mashg'ulotlari va treninglarni tashkil etish, tashkiliy madaniyatni shakllantirishni o'z ichiga olgan o'zaro bog'liq harakatlar tizimi. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish, yangi ishlab chiqarish funksiyalarini bajarish, yangi lavozimlarni egallash va yangi vazifalarni hal qilish uchun xodimni tayyorlash jarayoni. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish har qanday tashkilot muvaffaqiyatining muhim sharti hisoblanadi. Bu jamiyatni rivojlantirishning hozirgi bosqichida katta ahamiyat kasb etadi. Chunki ilmiy texnologik taraqqiyotning jadallashuvi kasbiy bilim va malaka talablariga e'tiborni kuchaytiradi. 20 asrning boshida bitiruvchilarning bilimlari 30 yildan so'ng, asrning oxirida esa 10 yildan so'ng qadrsizlangan. Zamonaviy mutaxassislar esa 3-5 yilda o'z bilimlarini va malakalarini oshirishlari kerak. Demak, ularni qayta o'qitishlik kerak. Personal rivojlantirish ahamiyati rahbar xodimlarni tizimli tayyorlash zaruratini anglatadi. Kompaniya uzoq muddatli raqobatbardoshligini ta'minlanadi. Strategik boshqaruvni takomillashtirish, kompaniyani rivojlantirish jarayonini malakali qo'llab-quvvatlash, personal rivojlantirish jarayoni boshqariluvi uchun mantiqqa mos va kompaniya rejalariga mos kelishi kerak. Ushbu rasmda xodimlarni rivojlantirish jarayonidan qatnashuvchilarni rol ko'rsatgan. Tashkilotning personalni rivojlantirishi to'rtta narsani e'tiborga oladi: biznes strategiyalari, rahbarlarni, HR bo'linmalarini va ishchilarni. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish maqsadlari. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish maqsadlari: tashkilotni faoliyat ko'rsatishi va rivojlanishi, shaxsiy vazifalarni hal qilish maqsadida xodimlar mehnat salohiyatini oshirish, mehnatning samaradorligini oshirish, kadrlar qo'nimsizligini pasayish, kerakli rahbar xodimlarni tayyorlash, yosh iste'dodli xodimlarni tarbiyalash, mehnat bozorida ko'p mustaqillikka erishish, yangi texnologiyaga moslashish, xodimlarning ijtimoiy sifati va ularning ishdan qoniqishini oshirish. Xodimning kasbiy vazifalarni bajarish qobiliyati quyidagilarcha belgilanadi: tashkilotga kelganda uni egalik qiladigan salohiyati, tashkilotda olgan kasbiy ta'limi, bir qator omillarga, shu jumladan moddiy ahvolga bog'liq bo'lgan jismoniy va ma'naviy ahvoli, tashkilot xodimidan rasmiy attestatsiya yoki rahbarning kundalik o'rganish asosida baholanishi. Zamonaviy sharoitda xodimlarni kasbiy rivojlantirishga ta'sir etuvchi omillar: qolashgan iqtisodiyotda turli bozorlarda jiddiy raqobatning mavjud ekanligi, yangi axborot texnologiyalarining jadal rivojlanishi, tashkilot faoliyatining yagona dasturi asosida inson resurslarini boshqarish masalalarini va boshqa strategik maqsadlarni tizimli kompleks hal etish, tashkilotning strategiyasi va tashkiliy madaniyatini rivojlantirish zarurati, yagona kadrlar siyosatini amalga oshirish va tashkilotning strategik vazifalarini hal etishda barcha rahbarlarning ishtirok etishi, inson resurslarini rivojlantirishning turli sohalarida konsultant firmalarining keng ixtisoslashgan tarmog'ining mavjudligi. Personal rivojlantirish quyidagilar vositasida amalga oshiriladi: mutaxassis va menejerlarni tayyorlash va qayta tayyorlash, maxsus ta'lim muassasalarida korxona tashqarisida malaka oshirish, kompaniyada qisqa muddatli seminarlar tashkil qilish, turli konferensiyalar, munozaralar tashkil qilish, treninglar bilan birgalikda ishlab chiqarish muammolariga yechim topish, muayyan vaziyatlarni tahlil qilish va muammoni hal qilish bilan bog'liq ijodiy tortishuvlar, sezuvchan uslublar, biznes o'yinlari va hokazolar. Kadrlarni tayyorlash jarayoni quyidagi bosqichlarni o'z ichiga oladi: ehtiyojlarni aniqlash, ta'lim byudjeti, ta'lim maqsadlarini aniqlash, dastur mazmunini aniqlash, baho mezonlarini aniqlash, o'qitish usullarini tanlash, ta'lim samaradorligini baholash. Personal rivojlantirishning 70-20-10 modeli. Barda kompaniyasi 70-20-10 modelini qo'llaydilar. Bu model 20-asrning 60-chi yillarida Morgan McCollum tomonidan ishlab chiqilgan. Bu modelning mohiyati yangi professional bilim malaka ko'nikmalarini olish nisbatlarini bildiradi. Xodim o'zining professional rivojlanishining 70% imkoniyatlar kanalidan oladi, 20% munosabatlar kanalidan va 10% rasmiy o'qish treninglar orqali oladi. Norasmiy ta'lim 70-20-10 modeli ikki kanalni, imkoniyat kanali va munosabatlar kanalini birlashtiruvchi norasmiy ta'lim hisoblanadi. Norasmiy o'quvlar kompaniya xodimlarining professional rivojlanishining qariyb 90% ta'minlaydi. Shu bilan birga uni rasmiy ta'limdan alohida ajratish mumkin emas. Ular nodavlat ta'lim uchun katalizator va yoki qo'llama sifatida faoliyat ko'rsatishi kerak.
imkoniyatlar kanali, ish joyida o'qish, loyiha guruhlari doirasida o'qish, yangi vazifalarni bajarish paytida, amaliyotda, tajribada bu kanalning imkoniyatlari katta, chunki biz bunda bevosita ishtirok etamiz. Bu esa o'qib o'rganganimizdan yoki kimdandir eshitganimizdan afzaldir. Munosabatlar kanali, bevosita aloqalar, albatta aks aloqalar, rahbar bilan rivojlantiruvchi dialoglar, u yoki bu ishlarni bajarayotgan paytdagi hamkasblarning xulq-atvorlarini kuzatish, bevosita tajriba, amaliyot bilimlarini almashish, ichki axborot portallari orqali tajribasi katta hamkasblar va rahbarlarni chiqish ma'ruzalari orqali rasmiy o'qishlar, treninglar rivojlantiruvchi dasturlar, seminarlar, malaka oshirish orqali kadrlar rivojlantirish quyidagi tadbirlarni amalga oshirishni nazarda tutadi: professional ta'lim, qayta tayyorlash va kadrlar malakasini oshirish, rotatsiya, vakolatlarni uzatish, karyerani rejalashtirish, personal rivojlantirish tadbirlari, ishchilikni saqlab qolish, personalni o'zgaruvchan sharoitlarga moslashtirish, personalni murakkab ishlarni bajarishga moslashtirish, yuqori sharoitda ishlovchi xodimlarga psixologik yordam uyushtirish. Nazorat savollari: kadrlarni kasbiy rivojlantirish zarurati, mohiyati, maqsadlari to'g'risida tushuncha bering. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish omillari, vositalarini sanab bering. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish postlariga ta'rif bering. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish modellari va uni O'zbekistondan foydalanish imkoniyatlarini tushuntiring. Kadrlarni kasbiy rivojlantirish tadbirlari tashkil etish yo'llarini asoslang. Seminar mahsulotlariga tayyorlanishda quyidagi adabiyotlardan foydalanish tavsiya etiladi.